Assalomu alaykum qadrli obunachilar, aka-ukalar, hoji-akalar, hojato'lar. Hammalaringga kunlaring xayr barakotli bo'lsin. Akalar, bugungi videolarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan boshlayapmiz. Ismim Abduqodir, o'zimizning xonadonda har doimgidek. Hafta kuniga 7-dekabr 2025-yil. Akalar, bugungi o'tkazayotgan kunlaring xayr barakotli bo'lsin. Bir dona qo'chqorimiz bor, qo'limizdan kelgancha ma'lumotlarni beramiz. Kimdir shabloniga tushsa, savdolashib, shablonlaringa tushirib savdolashib olaverasizlar akalar. Qo'chqorimiz hozirda ikkisiga chiqarib qo'ygan. Hozir bo'ylarini o'lchab, quloqlarini o'lchab, barcha parametrlarni hammasini ma'lumotini beramiz. Videoni boshida akalar, malol kelmasa bitta barmoqchani tepaga qarab turgan laykchasini bitta bosib qo'ysalaring, ozgina qilayotgan mehnatimizga motivatsiya bo'lib qoladi akalar. Keyingi videolarimizni o'tkazib olmaysizlar shunda. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lish mutlaqo tekin. Xo'p akalar, bu qo'yimiz ekish qo'y. Inshaalloh quloqlari lekin o'ta kelishib o'rgan. Ekishga ham unaqa ko'p bo'lmagan chiqarganiga. Ochib ko'rsatchi. Hozircha keyin. Hadi ochib ber o'zing. Ana bu bo'ladi. Ikkisiga chiqqaniga o'zi hech qancha bo'lmaydi, lekin kalla, quloq o'ta kelishib o'rgan. Mana kalla. Bo'lmasa buni hozir quyruqlarini ham ko'rsataman. Akalar, qo'yda yurgan, endi meni uyimda emas u, bo'lak odamni uyida, xonadonda qo'yda yurgan, qo'y bilan yurgan. Yelkalari. Ortchi unaqa semiz, strashni katta emas, lekin Xudo xolasa bir semirtirib, ozgina o'zim Abduqodir tarbiya qilaman deydigan aka-ukalarga bo'lsa, yaxshi narsa do'stona taklif qilaveraman. Qo'y uyoltirmaydi. Tushlari ham oldi oyoqlari, kastaklari kelgan, turnalari yoqmagan unaqa. Hozir bo'ylarini ham o'lchab ko'rsatamiz. Mana kallarni oldindan ko'rishim, qo'chqor uzoqdan ko'rinishini ko'rsatib qo'yaman. Mana uzoqdan ko'rinishi. Qo'chqor o'ta klas akalar. Quloqni hozir o'lchab ko'rsataman. Bo'yiga bitta metr qo'yib beringchi. Xo'p, bo'ylari mana yerdan qo'lingni qo'yib chiqishiblik. Realni ko'rib olaverasizlar mana. Mana. Bo'yi mashi. Xudo xolasa yana o'sadi, chunki bu juda oriq, ozg'in holatda. Quloqlarni ham o'lchab bering. Juda ozg'in holatda. Bunaqa semiz emas. Quloqlarini o'lchab ko'rsatamiz. Qo'ldan kelgancha. Mana quloqlari kal suvdan. Mana. 21. Akalar, ko'rsatilgan metrlarni borgandan keyin o'lchab ko'rib olasizlar. Xudo xolasa. Qo'chqorimizda hech nuqson yo'q. Sanaqa. Yeb ichishiga, yo'tal kasal boshqasi hammasiga bir hafta kafolati bor. Oq tumshuq, oq yuz. Bir hafta sinovi bor akalar. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxini 8,5 millionga dastavka qilib yetkazib beramiz. 8,5 million pul sanab berib olib qo'yaverasizlar akalar. Qanaqadir takliflar, fikrlar, kommentariyada haligi bir gap so'zlar bo'ladigan bo'lsa, yaxshi fikrlarni qoldirib ketasizlar akalar. Yomon fikrlar bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerimni qo'yib qo'yaman. Abduqodir shunaqa, shu gaplarga men yoki shunaqa ko'rsatuvlarga, shunaqa joylarga noroziman deslaring, telefon nomerida o'zimga aytaverasizlar. Kommentariyada endi barchaning ichida gapirish shart emas. Xo'p, akalar, o'tkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizda tuman